İlhom aka, mana biznesni boshlashga pul kerakmi? Agar bo'lsa, qancha pul kerak? Zo'r savol bo'ldi. Juda ham ko'pchilik shu savol bilan murojaat qiladi. Biznesni boshlashga pul kerak, lekin bu birinchilardan emas. Biznesni boshlash uchun birinchi o'rinda g'oya kerak, ikkinchi o'rinda g'oyaga jinnilarcha ishonch kerak, undan keyin harakat qilish kerak. Harakat qilish uchungina pul kerak bo'ladi. Agar birinchi, ikkinchi, uchinchisi bo'lsa, pul shundan keladi.